Hayotimda bunaqa stressga tushmaganman shu yoshimgacha. 3 kun bir xonadan chiqmay, yotoqxonada bir kishilik xonada turaman. Xonani quflab olib, hatto svetni ham yoqmay, hech narsa yemay, faqat kommentariyalarni o'qib yig'ladim, to'g'risi. Abi? Yo'q, 3 kun sharqillatgan, dirsillatgan o'sha tadbirdan keyin. Bazı bir psikologlardan sorasalaring bu kızı portretini çizib beradi sizlarga. Bu fikrlashga biz Musaffo Osmonda, Musaffo patologi tayda turamiz. Sof fikrlashga, taxmin qilishimizga bizda haq huquq bor. To'g'rimi? Chunki men akam kimdir yonidagilari dirsillatib qo'ygan bo'lishi mumkin. Polniy vyeroyatno, vot stavlyu 50 baksov. Именно shunday bo'lganligiga. Вот, и ставлю 50 баксов. Именно шундай бўлганлигига. Вот, и 3 кун стресда бўлиб қолди экан бу қиз. Пиздец. Конечно, қизлигини юқотгандан кейин не только 3 кунда, ундан ҳам кўпайиб кетиши мумкин. Ассалому алайкум, азиз дўстлар, азиз обуначилар, бизни қўллаб-қувватлаётганлар, бизни кузатиб бораётганлар. Жонингиз омонми? Азиз дўстлар, кечаги видеода Искандар Македонскийни O'zbek qizlarini so'kkani videosini taqdim qilamiz degandik. Va'da qilgandik, va'dani amalga oshirgan holda. Chunki bu videoni Iskandar Makedonskiy obunachisi kam vaqtida so'kib ko'tarilish uchun o'zbek qizlarini so'kkan. Endi u o'shani quflab qo'ygan. Xohlasangizlar videolarini ichida qidirib ko'ringlar, u topmaysizlar men qo'ygan videoni. Topolmaysizlar, lekin men kerakli narsani hamma joydan qidirib topaman. Endi hozir o'sha videoni taqdim qilamiz aziz do'stlar. O'sha agar o'sha qizning o'rniga sizning opangiz, sizning singlingiz yoki sizning juft halolingiz bo'lsa, Iskandar Makedonskiy yoki men so'ksam, siz qanday chidaysiz? U ham kimningdir qizi, u ham kimningdir bolasi, shirin shakar. Shunday ekan, Iskandar Makedonskiyning kommentariyasida qarsak cholib, davay, davay deb turganlar. Yaxshilab o'ylab ko'rishingizni so'raymiz. Videoni esa maksimal darajada tarqatasiz. Otash Alimdar masalasiga keladigan bo'lsak, u Otash Alimdarning xalq oldida nima deydi? Juda qiyin vazifasi. 700 ming obunachisi, 700 ming obunachini oldida hisobot berish, 700 ming obunachini oldida gapirishning ham o'zi bo'lmaydi. Uning orasidan chiqadigan shoqqonlar ham bo'ladi. Hamma bo'ri bo'lib vermaydi. Shunday ekan, mening ham obunachilarim faqat bo'rilar bo'lishini xohlayman xolos. Hammaga omad, videoni tomosha qiling. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Ko'rishguncha